Aman Residence bu nafaqat yangi avlod turar joy majmuasi, balki bu sizning biznesingiz uchun noyob tijorat binolaridir. Chilonzorning jadal rivojlanayotgan tumanidagi joylashuvi bu yuqori trafik hamda doimiy mijozlar oqimini kafolatlaydi. Atrofida turar joy dahalari, savdo markazlari, supermarketlar, maktab va universitetlar joylashgan. Siz bu yerda do'kon, dorixona, kafe yoki zamonaviy ofis ochishingiz va biznesingiz doimo diqqat markazida bo'lishiga ishonch hosil qilishingiz mumkin. Barcha binolar qulay loyihalarga, vitrajli derazalarga, alohida kirish yo'laklariga va mijozlar uchun avtoturargohlarga ega. 24/7 qo'riqlash xizmati va zamonaviy muhandislik tizimlari sizga qulaylik va xavfsizlikni ta'minlaydi. Aman Residence bu siz uchun har kuni ishlaydigan sarmoyadir. Bu yerda biznes, o'sish va barqaror daromad uchun yangi imkoniyatlarga ega bo'ladi.